alaykum. Qalampir saytidan Feruza Najmiddinova. Har sovuqda shu bo'lar takror. Mana yana sovuq tushishi bilan energetika vazirligi xodimlari bilan, vazir o'rinbosarlari bilan, umuman mana shu sohada faoliyat olib boradiganlar bilan uchrashdik. To'g'risi e'lon berilgandan keyin matbuot anjumaniga kelsakmikin, kelmasakmikin degan savollar ham paydo bo'ldi. Chunki har yili kelamiz, har yili o'sha va'dalarni eshitamiz, xalqqa yetkazamiz va o'zgarish ijtimoiy tarmoqlarda menimcha ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Yana o'sha eski savollarni beramiz. Yangi O'zbekistonda o'tgan 6 yilda nima o'zgardi bu sohada? Qachon ayollarni egnidan tappiqdi kelmaydi, ular ham odamga o'xshab yaxshi sharoitda bemalol svet gazlarini yoqib yashashadi va qachongacha o'sha o'zini qishlog'ini yonginasida gaz qaziladigan joy bo'lsa ham, afsuski, tappi yoqib o'tiradi odamlar. Nima uchun yana o'sha muammolar qaytariladi? Nima uchun har yili gapiramiz, har yili va'da beramiz, va'dalaringizni yetkazamiz u, baribir bir qaraganda hech nima o'zgarmaydi. Hamma ijtimoiy tarmoqlarda hatto ko'rdik, 80 yoshdan oshgan onaxonam gaz yo'qligidan, svet yo'qligidan nolayaptilar. Bu juda ham achinarli. Katta minbarlarda turib yangi O'zbekiston haqida gapirayotganimizda va O'zbekistonni bir bo'lagi bo'lgan O'zbekiston fuqarolari sovuqda o'tirishlari menimcha juda ham achinarli va og'iz ko'pirtirib gapirishdan foyda yo'q. Rahmat. Rahmat. Rahmat savolingiz uchun. Bu savoldan ham ko'ra ko'proq energetika tizimidagi xodimlarga, biz rahbarlarga va tizimda ishlovchi xodimlarga berilgan baho bo'ldi deb o'ylayman. Mana shu bahoni berishda albatta bu nafaqat jurnalist sifatida, balki O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida siz 100% haqlisiz. Haqiqatan ham O'zbekistondagi hech qaysi fuqaro sovuq uyda yoki qorong'u uyda yashash kerak emas. Endi nima ish qilindi mana shu vaziyatni yaxshilash nuqtai nazaridan men sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, oxirgi 5 yilda elektr energiyasini ishlab chiqarish hajmini biz 1.2 barobarga oshirdik. Bu ko'pmi, kammi degan savol tug'iladi. Eng jadal sur'atlar bilan rivojlanayotgan mamlakatlardagina yillik o'sish sur'ati 7% ni tashkil etadi elektr energiyasi bilan ta'minlashda. Joriy etgan aqlli hisoblagichlar degan tizimimiz, askoy tizimimiz bizga bitta masalani yechishga yordam berdi. To'lovni amalga oshirgan va amalga oshirmagan iste'molchi ta'minot nuqtai nazaridan bir xil huquqqa ega edi. Mana shu yerda biz adolatga erishdik. Ya'ni to'lovni amalga oshirmagan iste'molchi aniq elektr energiyasini olmaydi. Biz elektr energiyasini ishlab chiqargandan so'ng iste'molchilarga yetkazib berishdagi uzilishlarimizni sonini qariyb 3 barobarga qisqartirdik. Oxirgi 5 yilda yangi qurilgan tarmoqlar va transformator punktlari undan avvalgi 25 yilda qurilgan emas. Va bugungi kundagi, men ochiq ayta olaman, elektr ta'minotidagi uzilishlarning 90% bu elektr tarmoqlarining eskirganligi yoki yetish qobiliyati yetarli emasligi emas, balki elektr stansiyalarimizda mana shu elektr energiyasini ishlab chiqarishda yoqilg'i yetishmasligi tufayli. Ana endi albatta bu yerda savol tug'iladi. Siz qanday texnologiyani ishlatishingiz bizga qiziq emas. Bizni haqqimiz bor mana shu elektr ta'minotini uzluksizligini sizlardan talab qilishga. Biz faqat bu yerda sizlarga hisobot shaklida aytib o'tyapmiz. Misol tariqasida aytaman. Mana shu yoqilg'ini issiqlik elektr stansiyalarida 90% elektr energiyasi O'zbekistonda issiqlik elektr stansiyalarida ishlab chiqariladi. Mana shuning 85% tabiiy gazga to'g'ri keladi, qariyb 85%. Nima qilishimiz kerak mana shu tabiiy gazni tejab, bor gazdan maksimal darajada ko'proq elektr energiyasini ishlab chiqarish uchun. 2016-yilgacha O'zbekistonda bir dona zamonaviy bug'gaz qurilmasi qurilgan.
2012 yılda Navoiy issiqlik elektr stansiyasida 478 megavatlik bu gaz qurilmasi ishga tushirilgan. 2016 yildan bu yoqiga mana men sizlarga sanab beraman. Navoiyda yana bitta xuddi shunday qurilma ishga tushirildi. Talimarjonda ikkita shunday qurilma ishga tushirildi. To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi qurildi ikkita shunday qurilma bilan. Taxiyatash issiqlik elektr stansiyasida ikkita shunday qurilma qurildi va Toshkent issiqlik elektr stansiyasida bitta shunday qurilma qurildi. Bu davlat tomonidan kiritilgan investitsiyalar hisobiga. Ana endi bir yilning ichida xususiy investorlar qancha stansiyalarni qurdi? Toshkent viloyatining o'zida 3ta issiqlik elektr stansiyasini qurdi. Xorazm viloyatida 1ta issiqlik elektr stansiyasini qurishdi. Buxoro viloyatida 1ta issiqlik elektr stansiyasini qurishdi va mana Xudo xohlasa mana shu hafta to'liq quvvat bilan ishga tushadigan Sirdaryodagi issiqlik elektr stansiyasini qurib bitirib, foydalanishga topshirishdi. Bundan tashqari Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi yana 2ta bug'i gaz qurilmasi, Navoiy viloyatida 2ta bug'i gaz qurilmasini qurish, Sirdaryo viloyatida 4ta bug'i gaz qurilmasini qurish va Surxondaryo viloyatida 2ta bug'i gaz qurilmasini qurish bo'yicha bizni loyihalarimiz boshlandi. Bu ertaga mana shu loyihalar ishga tushgandan so'ng hamma muammolar yechiladi, sabr qilib turinglar degan maqsadda aytayotganim yo'q bu gaplarni. Lekin bugungi kunda tejamkor, samarador elektr stansiyasini qurish uchun kamida 5 yil vaqt ketyapti. Eng og'ir va biz uchun qiyin bo'lgan tarafi nimadan iborat? 2019 yildan beri vazirlik tuzilgan kundan boshlab xususiy investitsiyalarni ko'proq jalb qilib, mana shu bor tabiiy gaz bilan ko'proq elektr energiyasini ishlab chiqarishga o'zimizni e'tiborimizni qaratganmiz. Lekin bu yana bir bor aytmoqchiman, o'zimizni oqlash nuqtai nazaridan emas. O'rtada pandemiya bo'ldi va bugungi kundagi geosiyosiy vaziyatni hammangiz ko'rib turibsizlar. Investorlar ko'p, quraman degan ko'p, lekin hammasi qachon qurib bitirib ishga tushirishini aniq muddatini ayta olmayapti, qo'rqyapti. Vaziyat qanday o'zgarishini hech kim bilmayapti. Yana bir bor aytaman, bu o'zimizni oqlash nuqtai nazaridan emas. Odamlarga yangi tug'ilgan chaqalog'i sovuq uyda o'tirgani va shu sababdan kerak bo'lsa o'sha chaqalog'ini kasalligi o'pkasiga o'tib ketayotgani muhimroq. Nima qurildi, nechta qurildi, qancha pul ajratildi, u qilinishi kerak bo'lgan vazifa. Sizlardan umuman ortiqcha narsa so'ralayotgani yo'q. To'lanayotgan soliqlarga yarasha elektr energiyasi bilan ta'minlanishi, gaz bilan ta'minlanishi, odamlarni uyida chaqaloqlari muzlab qolyapti. Yoshi katta onaxonlar uyda muzlab yashashyapti. Qancha nima qurilishidan qat'iy nazar o'zgarish bo'layotganini ko'rmayapmiz. Har yili o'sha ijtimoiy tarmoqlarda qish sovuq tushishi bilan boshlanadi. Mayli, tejab ishlatmasligimizni gapiryapmiz, katta binolarga ko'p narsa svet gaz sarflanayotganini gapiryapmiz yoki yana nima? To'lovlar masalasini gapirdik. Investorlarni umuman bizga balki ishonishmayotgani, investitsiya kiritishmayotganini gapirdik. Hammasi gapirilaveradi, lekin natija masalasi juda ham muhim. Rahmat.